Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bizda, xudo xohlasa, patinga qo'yadiganlarimiz, расцветка larimiz 10 xildan ortiq turdagi hamda dars qiladigan shunaqa narsalarimiz bor. Bularda ham har xil turdagi расцветка larimiz bor. Qolaversa, patinga qo'yadiganlarimiz, расцветка lar turli tumanlarimiz bor. Xudo xohlasa, kelsanglar bo'laveradi. Manzilimiz Jahon bozori. Instagram orqali murojaat qilsanglar, to'liq ma'lumot beramiz. Sig'imlari ham ko'pgina sig'adi bularimizga. Ko'rinish shu holatda bo'ladi. 4 polkali bo'ladi. Tagini сапог ga mo'ljallab qo'yganmiz. Kengroq turadi. Polkalari ham oxirigacha. Hamda qolaversa, shunday tortmalari bor. Xudo xohlasa, mexanizmlari yaxshisidan qo'yilgan. Расцветка lari turli tumanlari bor, xudo xohlasa. Direktdan yozsanglar, tushuntirib o'tamiz. Yo'lida qilib beramiz. Ulgurchi narxlarda, hayitga скидка narxda qilib beramiz, xudo xohlasa. Partalarimiz ham xuddi shunday, dars qiladigan kishiligimiz bor. Narx navolari qiziqarli bo'lsa, direktga yozsanglar, javob beramiz, xudo xohlasa. Razmeriga qarab narx navosi o'zgaraveradi. Hamda bir kishilik desangiz, bir kishiliklarimiz bor. Bularimiz ham расцветка lari har xilday bo'laveradigan. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bizda, xudo xohlasa, patinga qo'yadiganlarimiz, расцветка larimiz 10 xildan ortiq turdagi hamda dars qiladigan shunaqa narsalarimiz bor. Bularda ham har xil turdagi расцветка larimiz bor. Qolaversa, patinga qo'yadiganlarimiz, расцветка lar turli tumanlarimiz bor. Xudo xohlasa, kelsanglar bo'laveradi. Manzilimiz Jahon bozori. Instagram orqali murojaat qilsanglar, to'liq ma'lumot beramiz. Sig'imlari ham ko'pgina sig'adi bularimizga. Ko'rinish shu holatda bo'ladi. 4 polkali bo'ladi. Tagini сапог ga mo'ljallab qo'yganmiz. Kengroq turadi. Polkalari ham oxirigacha. Hamda qolaversa, shunday tortmalari bor. Xudo xohlasa, mexanizmlari yaxshisidan qo'yilgan. Расцветка lari turli tumanlari bor, xudo xohlasa. Direktdan yozsanglar, tushuntirib o'tamiz. Yo'lida qilib beramiz. Ulgurchi narxlarda, hayitga скидка narxda qilib beramiz, xudo xohlasa. Partalarimiz ham xuddi shunday, dars qiladigan kishiligimiz bor. Narx navolari qiziqarli bo'lsa, direktga yozsanglar, javob beramiz, xudo xohlasa. Razmeriga qarab narx navosi o'zgaraveradi. Hamda bir kishilik desangiz, bir kishiliklarimiz bor. Bularimiz ham расцветка lari har xilday bo'laveradigan.